Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar. Efirda agar ko'rsatuvi. Bilamizki, inson hayoti hech qachon bir tekis ketmagan, uni turli so'qmoqlari bor. Inson ana shu yo'llardan to'g'risini tanlay olsagina ko'zlagan manziliga yetadi. Afsuski, hayotda bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib, umrini ma'lum qismini qamoqxonada o'tkazayotganlar ham bor. Bugun biz siz bilan jazoni ijro etish tizimidagi islohotlar mavzusida mulohaza yuritamiz. Studiyamizga ekspertlarni taklif etganmiz. Xush kelibsizlar. Keyingi yillarda mazkur tizimda ham bir qator yangiliklar, o'zgarishlar, qonun hujjatlari amaliyotga kiritildi. Dastlab shu haqda qisqacha ma'lumot bersak, marhamat. Jazo muddatini o'tayotgan shaxslar ham jamiyatimizning bir bo'lagi. Ular bilib-bilmay jinoyat sodir qilganligi natijasida vaqtinchalik bo'lsa ham ozodlikdan mahrum qilingan. To'g'ri, hamma ayrim huquqlar cheklangan bo'lishi mumkin, lekin aksariyat huquqlar fuqaro sifatida uni barcha huquqlarni ta'minlab berish bu jazo ijro tizimining zimmasiga yuklatilgan. Shuni e'tiborga molik masalalarni to'xtatadigan bo'lsak, birinchi navbatda jazo ijro tizimida saqlanayotgan shaxslarning huquq va qonuniy manfaatlari alohida ta'minlash e'tiborga qaratilib kelinmayapti. Shu jihatdan so'nggi yillarda ushbu huquq erkinliklarini yanada takomillashtirish maqsadida 7 ta qonun, prezidentimizni 1 ta farmoni, 8 ta qarori, hukumatning 10 dan ortiq qarorlari hamda 20 tadan ortiq normativ hujjatlar aynan jazoni ijro etish tizimiga bog'liq holatlarda qabul qilindi. Bularga bir misol keltiradigan bo'lsak, masalan, mahkumlarda oldin saylash huquqi bo'lmagan, ya'ni bular jamiyatdan ajratilgan holda ushbu ozod fuqarodagi bo'lgan huquqlardan cheklangan edi. Endi qonunchilikka kiritilgan o'zgarishga muvofiq ularda endi saylash huquqi paydo bo'ldi. Ya'ni bu harakati bilan ular jamiyatdagi o'zgarishga o'zini munosabatini bildirishi, ushbu o'zgarishlarda o'zini ishtirok etish imkoniyati vujudga keldi. Ushbu imkoniyatdan birgina misolga keltiradigan bo'lsak, 2023 yildagi o'tkazilgan prezident saylovlarida 33 mingdan ortiq mahkumlarimiz saylovda ishtirok etdida, o'zlari munosib ko'rgan nomzodga o'zlarini ovozlarini berishdi. Bundan tashqari, u jazo muddatidan o'tayotgan shaxslar kasb egallashi, ijtimoiy sug'urta olishi, ta'lim olishi, tibbiy yordam, malakali tibbiy yordam ko'rsatish huquqlari qonunan kafolatlandi. Jazo muddatida o'tgan mahkumlarning ta'lim olish va kasb hunar olishlari bo'yicha huquqiy kafolatlar mustahkamlanish bilan birga usta shogird maktablarini ham faoliyati yo'lga qo'yildi. Eng quvonarli tomoni, masalan, fuqarolarga bo'lgan pensiya ta'minoti to'g'risida qonunga tegishli o'zgartirishlar kiritilish natijasida jazo muddatini o'tayotgan pensiya yoshiga yetgan shaxslar ham pensiya olish huquqi ularda vujudga keldi. Ya'ni bular ayniqsa manzil koloniyasida jazo muddatini o'tayotgan, ya'ni mehnatga layoqatsiz bo'lgan pensiya yoshidagi fuqarolarimizga, o'zimiz shaxslarimizga pensiya olish huquqi ega bo'ldi. Bundan tashqari, jazo o'tayotgan mahkumlarning muassasada ishlagan davri umumiy mehnat stajiga qo'shish orqali ularda kelgusida pensiya olishga imkoniyat yaratildi. O'zgartirish kiritilgan qonunlarga muvofiq. Bu degani, oldin mahkum uzoq yillar mobaynida jazo muddatini o'tagan bo'lsa, u jinoyat sodir qilgan turiga qarab, balkim shunaqa bizlar shaxslarimiz bu 20 yildan ortiq jazo muddatini o'tayapti, 10 yildan ortiq. Bular baribir ham yosh, masalan, 23 yoshda kirgan bo'lsa, 40 yoshda уже ozodlikka chiqqan bo'lsa, уже pensiya olishda mizirni, ya'ni kichkina pensiya bilan chiqishi mumkin bo'lgan. Bu yana ularni ijtimoiy himoyasiga salbiy ta'sir ko'rsatib, yana qaytadan jinoyat sodir qilishga bir ma'lum bir jihatdan o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatgan degan fikrda shu rahbariyat tomonidan bu masala chuqur o'rganilgandan keyin shu qarorga kelindiki, bularni ishlagan, ya'ni jazo muddatida o'tgan vaqtida ishlagan ishiga qarab mehnat stajini qo'shish orqali hamda ularga pensiya ta'minot olishga yaratish imkoniyati yaratilganligi yaqqol misollar. Ikkinchidan, mahkumlarning huquqlarini xalqaro standartlarga muvofiqlashtirib, ularda surda tarjimon xizmatdan foydalanish huquqi berildi. Bu oldin qonunchilik normalariga kiritilmagan edi. Qiynoq va boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy va qadr-qimmatni kamsituvchi muomala hamda jazo turlarini qo'llashga yo'l qo'yilmasligi qonunan belgilab qo'yildi. Birorta xodim yoki bo'lmasa
harbiy xizmatchi mahkumlarga nisbatan faqatgina qonuniy muomalada bo'lishi qonunan ta'minlandi. Uni shaxsini shaxsiyatiga nisbatan tegadigan so'zlar gapirish, uni kamsitish, ularga yo'l qo'yilmasligi alohida nazoratga olindi. Yana bir nimalarda misollar keltirilgan bo'lsak, birinchi va ikkinchi guruh nogironlari bo'lgan shaxslarga yashash maydoni 2,5 kvadrat metrdan 3 kvadrat metrga oshirildi. Ya'ni ular yashash maydonlari kengaytirilib, ular bemalol o'zini jazo muddati o'tganda o'zini erkin his qilishini hamda yaxshi sharoitda jazo o'tashlariga ko'rsatildi. Mahbus hayoti qanday kechadi mana shu jazoni ijro etish muassasalarida? Har bitta muassasada, har bitta tashkilotda o'zini ichki tartib qoidalari bor, tartib intizomi bor. Xuddi shu navbatda e'tiborga oladigan bo'lsak, jazoni ijro etish muassasalarining ham o'ziga yarasha ichki tartib qoidalari bor. Bu ichki tartib qoidalarida har bitta shu obyektni, subyektni harakatlari bir-biriga bog'liq darajasi tartibga kelinib, kimni qanaqa huquq va majburiyatlari borligi ko'rsatib aniq qilib belgilangan. Masalan, mahkumlarga huquqlarini olib qaradigan bo'lsak, huquqlari hamda majburiyatlari universitet joyida ko'rsatilgan ichki tartib qoidalarida nima ularga mumkin, nima ularga mumkin emasligi belgilangan. Xuddi o'z navbatida xodimlar ham, xodimlari ularga nisbatan insoniy muomalada bo'lishi majburiyat sifatida belgilangan bo'lsa, mahkumlar xodimlarni qonuniy talablarini bajarishi ular majburiyatiga kiradi. O'rnatilgan tartib intizomga bekam-ko'z rioya qilishi bu mahkumlar ham bir majburiyati sifatida e'tirof etiladi. Agar shu majburiyatlarni bajarmasa, o'z navbatda bu o'zini intizomiy qanday bir jazo choralari keltirib chiqarishi nazarda tutilgan. Yashash sharoitini keladigan bo'lsak, to'xtaladigan bo'lsak, jazo ijro etish muassasasiga kelgan shaxs dastlab uni yig'majilda o'rganiladi. U qanaqa shaxs ekanligi aniqlik kiritiladi. Undan keyin nima bizlar o'zimiz tibbiy xizmatimiz bor. Tibbiy xizmat tomonidan u tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi, sog'lig'iga aniqlik kiritiladi. Undan tashqari sohaviy yo'nalishlar bo'yicha, ya'ni psixologlarimiz tomonidan u bilan psixologik so'rovlar o'tkaziladi. So'rovlar natijasida uni psixologik korreksiyasimi, nima deydi uni, portreti aniqlashtirilib, qaysi yo'nalishda u bilan ishlar olib borish lozimligi bo'yicha individual tarzda chora-tadbirlar belgilanadi. Shu chora-tadbirlarga qarab u bilan keyin ishlar davom ettiriladi. Bu muassasalarda inson qayta tarbiyalanadi. Endi bu bizni yuzaki bilimlarimiz. Aslida bu jarayonlar, mana shu tarbiyaviy ishlar qanday tashkil etilgan, yo'nalishlar qanday? Jinoyat sodir etganligi uchun ozodlikdan mahrum etilgan shaxslar albatta jamiyatdan ajralib qolmasligi kerak. Aksincha ular jamiyatda bo'layotgan tarbiyani olish kerak. Huquqiy ongi o'zgarish kerak. Ushbu masalada jazoni ijro etish muassasalarida mahkumlarni tarbiyalashi, ularning huquq va manfaatlarini ta'minlash bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan mahkumlarning tarbiyalarini to'g'ri tashkil etish uchun hafta kunlari bo'lib chiqilgan. Masalan, dushanba kuni estetik tarbiya kuni, seshanba kuni bu ma'naviyat va ma'rifat tarbiya yo'nalishidagi kun, chorshanba kuni huquqiy tarbiyasini tashkil etish kuni. Xuddi shunday payshanba kunlari va juma, shanba, yakshanba kunlariga ham tarbiyani tashkil etish maqsadida hafta kunlari bo'linib, o'sha kunlarda mahkumlar tarbiyasiga bevosita ta'sir o'tkazadigan, ularni sodir etgan jinoyatidan pushaymonlik hissini uyg'otadigan, qilmishidan pushaymonlik hissini uyg'otadigan tadbirlar, ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar tashkil etiladi. Bundan tashqari har bir muassasada mahkumlarni ma'naviy, ma'rifiy tarbiyasini oshirish maqsadida kutubxonalar tashkil etilgan. Kutubxonalarda o'sha badiiy kitoblar, ma'naviy, ma'rifiy va boshqa tarbiyaviy ahamiyatga ega kitoblar bilan jamlangan. Xuddi shundek, undan tashqari o'sha jazoni ijro etish muassasalarida mahkumlarni hozirgi kundagi respublikamizda olib borilayotgan siyosatni to'g'ri tushuntirish va ularda siyosiy ongini oshirish maqsadida televizion ko'rsatuvlar ko'rsatib boriladi, axborot ko'rsatuvlari. Xuddi o'sha qatorda ularning kasbga,
o'qishiga yo'naltirish bo'yicha ham bir qancha tadbirlar o'tkaziladi. Mana masalan, mahkumlarni kasbga o'rgatish bo'yicha jazo ijrochi muassasalarida ustoz shogird o'quv markazlari tashkil etilgan. Bundan tashqari kasb-hunar markazlari bilan birgalikda mahkumlarga kasb-hunarni o'rgatish ishlari olib boriladi. Mahkumlar ma'lum bir ustozga biriktiriladi va o'sha shogird sifatida biriktirilgan mahkum 3 oy davomida o'qishini, kasbiy o'rgatishni tashkil etadi va ular suhbat davomida bilimlari sinovdan o'tkazilib, sertifikatlar topshiriladi. Bundan tashqari mahkumlarni tarbiyalash jarayonida ularning qanday muammolari bor, murojaatlari qanaqa bo'lyapti, shu bo'yicha sayyor qabullar tashkil etiladi. Joriy yilning 6 oy davomida xuddi shunday sayyor qabullar 12 ming marotaba tashkil etilgan. Shu sayyor qabul jarayonida tushgan barcha murojaatlar o'rganilib, ularni o'z yechimlarini topib kelmoqda. Bundan tashqari mahkumlarni tarbiyalashda albatta psixologlarning imkoniyatlaridan keng foydalanilyapti. Shu bilan birgalikda hamkor tashkilotlar, huquqni qo'llovchi idoralar, hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ommaviy mahkumlar uchun tadbirlar tashkil qilinyapti, ko'rik tanlovlar tashkil qilinyapti. Masalan, zakovat tadbiri tashkil etildi, yaqinda uni natijasi hasar hisob qilinyapti. Xuddi shunday ularni kitobxonlikka jalb qilish, ma'naviyatini ochish maqsadida eng yaxshi kitobxon tadbirlar tashkil qilinyapti. Bundan tashqari mana shu mahkumlarni o'tkazilayotgan tadbirda ularni iste'dodlarini, qiziqishlarini yanada rivojlantirish maqsadida iste'dod ko'rik tanlovi, devoriy nashr ko'rik tanlovlari tashkil qilinib, mahkumlarni o'sha qiziqishlari bo'yicha ularni ongini oshirish, tarbiyasini oshirish, pushaymonlik hissini uyg'otish, kelgusida o'sha ozodlikka chiqqanda ham qayta jinoyat sodir etmasligi maqsadida tarbiyaviy ishlar shu ma'lum bir tizim asosida amalga oshib kelinmoqda. Xuddi shuningdek, mahkumlarni tarbiyalashda jismoniy tayyorgarligini tekshirish, ularni futbol, har xil to'garaklarda futbol, shaxmat, shashka kabi sport o'yinlari orqali ularni shu tarbiyasida ham sport orqali ham ta'sir o'tkazib kelinmoqda. Raqamlashtirish bizni hayotimizga shiddat bilan kirib kelyapti-da. Sohada nimalarni ko'ramiz mana shu raqamlashtirish jarayonlarini? Raqamlashtirishning asosiy maqsadlari bu inson omilini kamaytirish hamda inson aralashmagan holda nazorat qilish tizimini tashkil etishdan iborat bo'ladi bu. Shu sababdan hozirgi kunda 7000 ga yaqin bizlar jazo ijrochi muassasalarimiz raqamli video kuzatuv vositalari bilan jihozlangan. Uni aksariyati bu bizlarning navbatchilik qismida tashkil etilgan axborot tahlili markaziga, situatsion markaziga integratsiya qilingan. Biz o'zi onlayn ravishda jazo ijro etish muassasasidagi bo'ladigan holatlarni kuzatishimiz, u bo'yicha baho berishimiz hamda sodir bo'lgan qaysidir bir holatlarga o'zimizni ta'sirimizni o'tkazib, ko'rsatmalar berish orqali yo'riqnomalar berish uchun bartaraf etish imkoniyatiga egamiz. Bu bizaga asosan nimani yo'l qo'yishga, nimani oldini oldi, nima foyda berdi deb savol beradigan bo'lsangiz, birinchi navbatda jazo o'tayotgan shaxs ham hamda u yoqda xizmat qilayotgan xodim ham nazorat ostida ekanligini anglagan holda o'zini faoliyatini yoki bo'lmasa jazo muddatidan o'tashini davom etadi mahkumlar. Ya'ni ular biladi, men qayerga borishimdan qat'iy nazar, men nazorat ostida ekanligimni, meni kimdir kuzatayotganligini, meni qilgan harakatim qaysidir oqibatlarga olib kelsa, men o'zimga qanaqadir ta'sir chorasi sifatida qaytib kelish mumkinligini anglaydi bular. Bu birinchi e'tibor beradigan jihati hamda shu narsani alohida ta'kidlab o'tish kerakki, hamma yoq kameralashtirilganligi natijasida mahkumlar tomonidan hamda xodimlar tomonidan xizmat intizomini buzish yoki belgilangan tartib qoidani buzish holatlari keskin kamayib ketdi. Hamma to'g'ri shu belgilangan tartibga rioya qilgan holda o'zini harakatini amalga oshirishga harakat qilib kelyapti. Endi hammasi 100% yaxshi bo'ldi deb aytib bilmayman, lekin shunday holatlar ham bor.
haqiqatdan ham tartibbuzarlik sodir qilgan holatlari, bir-birlan janjallashgan holatlari, lekin bu video fiksatsiyaga tushgandan keyin bulari qonuniy baho berishda juda asqotyapti. Yondashuvga imkoniyat yaratdi. Tajriblari ham oldini oladi. Ommaviy axborot vositalarida shunaqa xabarlar tarqaladiki, ayniqsa shu jazo ijrosi muassasalarida inson qadri poymol bo'lishi, ularga nisbatan turli xil tajriblar o'tkazilishi, bosimlar kamsitilishi, urilishi, tan jarohati yetkazish holatlari juda ko'p uchraydi, lekin bu narsalar bizga asoslantirib, bu to'g'risida aytganda prokuratura organlari har bir holatni o'zlari tekshirib, o'zlari xulosa qilib, aybni oqni oq, qoraga qora chiqarib beradi. Bu kameralarimiz ham juda bizga asqotyapti. Obyektiv baho berish imkoniyati yaratildi. Video kuzatuv kameralarini o'rnatilishi bilan. Yana shuni bir ta'kidlab o'tishim kerakki, shunday tartibda biz video kuzatuv kameralari muassasalarga joylashtirganmiz. Jazo o'tayotgan, jazo muddatini o'tash uchun kelgan shaxs muassasasiga kirgan vaqtidan qayerga harakatlanishi mumkin bo'lgan joylar barchasi video kuzatuv qamrovi ostiga olingan. Masalan, tergov hibsxonasini oladigan bo'lsak, tergov hibsxonasiga kelgandan boshlab uni kutib olishda qanday tartibda kutib olindi, keyin qayerga kirdi, u bilan kim gaplashdi u yoqda, undan chiqib qayerga bordi u? Mana Bahromjon aytganlariga bitta ozroq yo'nalishiga yana bitta narsa, ehtiyot chorasi qamoqqa olingan shaxs tergov hibsxonasiga tushgandan keyin barcha tekshiruvlardan o'tadi. Tekshiruv o'tgandan keyin hozir bitta tizimni yo'lga solib oldik, tizimda o'sha qiynoqlar bormi, ko'kargan izlar bormi yoki turli xil gap so'zlarni vajini oldini olish uchun tibbiy ko'rikni tashkillashtiryapmiz. Shu tushgandan o'zidan to kameraga borganda hamda o'sha tibbiy ko'rikda veb kamera orqali zaps ketyapti. Amaliyotda oradan vaqt o'tgandan keyin, bir oy o'tgandan keyin, ikki oy o'tgandan keyin, uch oy o'tgandan keyin o'sha tergov tomon bo'lib sudga borgandan keyin saqlanayotgan shaxs mani urishgan, menda ko'karuv izlari bor deyilyapti. O'sha veb kamera ko'tarilyapti. Ko'tarilgan veb kamera orqali butun badanida bor narsa yo'qligini isbotini topyapti. Isbotini topmagan narsa bilan hech qanaqa vaj keltirmasdan qonuniy asos qilib qo'yamiz. Hozir barcha shu 11 ta tergov hibsxonamiz bo'lsa, 11 ta tergov hibsxonamizdagi bo'lgan tibbiy ko'rik xonalariga veb kamerali katta xartlon o'rnatib qo'ydik. Bu asosiy kameralardan tashqari, ya'ni tibbiy xodim kelganda ko'radi, uni tanasini ko'radi, surishtiruv olib boradi, so'raydi, qanaqa surunkali kasallari bor, nima bezovta qilyapti, to'liq oddiy tilda aytganda soch tolasidan oyoq tirnog'iga qaragan paytida jami shu hammasi veb kameraga yozish amaliyotini qildik va bu o'zini sekin-sekin oqlayapti, turli xil bo'xtonlarni, turli xil bo'lmagur gaplarni oldini olyapti. Mana bizada turli xil tergovchilar kelib yoki tergov harakatlari vaqtida tajriq o'tkazildi, menga zulm o'tkazildi, yaqinqa qanaqadir bosim o'tkazildi degan vajlar keltirilib, shular bir isbotini talab qilayotgan jumla bo'lganligi sababli shular qanday qilib biz yechimini topamiz deb o'ylaganimizda shu tergov hibsxonalarimizda hozir 123 ta tergov o'tkazish xonalarini tashkil qildik. Ya'ni bu degani tergovchi kelib o'zini tergov ostidagi shaxs bilan faqatgina shu joyda tergov o'tkazish haqqi bor. Boshqa joyda o'tkazilmaydi. Bu xonalar video kuzatuv hamda ovoz yozish imkoniyatiga ega bo'lgan kameralar bilan jihozlangan hamda bular hammasi departamentga integratsiya qilingan. Bundan tashqari jazo muddatidan tergov tugadi, sud hukmi chiqdi, jazo ijrosi muassasasiga keldi, qarag'anda tartibbuzarlik sodir qildi yo bo'lmasa qandir holat sodir qildi, u bilan tergov va surishtiruv harakatlarini amalga oshirish kerak. U yoqda surishtiruv xonalarini tashkil qildik vazirimizning buyrug'iga asosan. Hozir jazo ijrosi muassasalarimizda ushbu muassasalarda shu surishtiruv o'tkazish xonalari ham video kuzatuv kameralariga bilan jihozlanib ovoz yozish imkoniyatiga ega bo'lgan i bular har bitta protsess videoni registratsiyadan o'tib alohida jurnallarga qayd etilib, agar tekshiruvchilar tomonidan yoki prokuratura organlari tomonidan tekshirilganda ma'lum bir shaxsga nisbatan qandaydir ta'sir chorasi qo'llanilganda shu surishtiruv xonasidagi kitob bilan solishtirilib yoki shu video bilan solishtirilib agar bo'lmaganda bu xodim javobgarlik masalasi belgilanadi. Demak, u boshqa joyda o'tkazganligini tasdiqini topsa agar. Shuning uchun barcha harakatlar alohida belgilangan xonalarda amalga oshirilib, tajriqlarni oldini olishga bu xizmat qilib kelyapti. Hozir 360 ta body kamera bilan xizmat o'tayotgan xodimlarimizni faoliyatiga body kamera bilan xizmat o'tash sharoitini nima qildik, faoliyatga tatbiq qildik, ya'ni
smenaga tushayotgan 20 nafar xodim bo'ladigan bo'lsa, shu 20 ta xodim smenada body kamera bilan birgalikda xizmatni o'tiydi. Xodimlar i mahkumni qanday tartibda muomalada qilyapti, ifolarni qanday olib borilyapti, mahkumlarga nisbatan qanaqa choralar ko'rilyapti, ular bilan noqonuniy kirishyaptimi, yo'qmi, yo bo'lmasa mansab vakolatidan chetga chiqib ularga nisbatan qanaqa tazyiqlar, qo'pollik sudi bo'layotganligini ham real vaqt rejimida ko'rishimiz mumkin. Faqat biz nimani olganimizdan keyin uni analiz qilamiz. Ana smenani topshirib, u hamma nima body camera yozib olgan ma'lumotlarni alohida xodimlarimiz, mutaxassislarimiz bilan ular analiz qilib, kunlik analizini shu muassasa boshlig'iga axborot berib, shuni esida ishlar tashkillashtirib kelyapmiz. Demak, mana shu nazorat kuzatuv kameralari sohadagi bir qator muammolarga yechim topgan va ko'pgina masalalarga oydinlik kiritgan. Shahrizod sohada shu qadar yangiliklar ko'p ekanki, ommaviy axborot vositalari bilan qanday hamkorliklar yo'lga qo'yilgan, targ'ibot ishlari qanday tashkil etiladi? Endi ommaviy axborot vositalari bilan asosan o'zi barcha shu davlat tashkiloti o'ziga ma'lum, baribir ham o'zini axborot xizmatlarini tashkil qilishdan maqsadam shu ommaviy axborot vositalari vakillari bilan har bir vazirlikda o'zini o'rtadagi munosabatini tiklashdan iborat. Ya'ni bu qanaqa orqali, misol uchun mana hozir bugun ko'rsatuvimiz ham bir sabab aynan shu islohotlarni jamoatchilikka yetkazish uchun. Shu kabi biz ham ishimizni aynan muhtaram prezidentimizni 66-nchi son qarorlari asosida 2019 yilda qabul qilingan barcha ichki ishlar organlarida axborot xizmatlari faoliyatlari tashkil etilgan bo'lib, ushbu faoliyatlar axborot xizmatlari o'zini shu ichida bo'layotgan islohotlarni, misol uchun mana jazoni ijro etish tizimida bo'layotgan islohotlarni oladigan bo'lsak, keng jamoatchilikka yetkazish, televiziya, radio, bosma nashrlar orqali bo'layotgan ishlarni ko'rsatib borishdan iborat. Bu albatta ikkita qismni ajratib oladigan bo'lsak, shaxs tarkibi o'rtasida olib borilayotgan o'sha ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, jangovar sport tadbirlari, ularni o'qitish, kasbga o'rgatish, shu kabi tadbirlar yetkaziladi va mahkumlar o'rtasida olib boriladigan tadbirlar oladigan bo'lsak, albatta ular bilan o'tkaziladigan yuqorida aytib o'tdilar, sayyor qabullar, ularni tibbiy umuman ko'rikdan o'tkazish jarayonlari, qolaversa mana yosh mahkumlar bilan amalga oshirilayotgan ularni kasb-hunarga o'rgatish, umuman usta shogird maktablarida olib borilayotgan ishlarni jamoatchilikka yetkazish. Shu bilan birgalikda mana ko'nikma bo'limimizga yangi etap bilan keladigan mahkumlar bo'ladi. O'sha mahkumlar bilan bevosita muassasa rahbarini uchrashib, uni shu umuman ichki tartib qoidalari bilan tanishtiruv holatlarini ko'rsatish yoki bo'lmasam mana muhtaram prezidentimizni mahkumlarni chin dildan pushaymon bo'lgan mahkumlarni af etish siyosatlari umuman farmonlar asosida e'lon qilinadigan shu af farmonlarini jazo muddatini o'tayotgan shaxslarni af etilish holatlarini televiziya orqali jamoatchilikka yetkazib kelmoqdamiz. Mana shu jinoyatchilikni oldini olish yuzasidan qanday ishlar tashkil etilgan? Nima qilish kerak deysiz? Xalqimizni o'rtasida o'sha kimnidir xonadonida o'sha jazoni ijro etish muassasalariga kirish, masalan, oddiy qamoqqa tushdi degani bu o'sha mahalladagi bo'lgan insonga nisbatan xavfsirash, yoki bo'lmasam uni bir insonlarni ichida to'liq yashab ketishiga bir noqulaylik tug'diradi. Baribir ham hamma munosabat o'zgaradi, chunki jamiyatda baribir ham bu o'g'irlik qilgan, firibgarlik qilgan yoki odam o'ldirib qo'ygan deb hamma inson undan xavfsirab yashaydi. Bu esa bu insonga nisbatan o'zini yashash imkoniyatlarini ham qanaqadir cheklaydi va o'zini qanaqadir bir ruhiy bosim ostida yashayotganligini ham his qiladi. Buni ham ko'rib o'tadigan bo'lsa, aynan mana ichki ishlar organlari bilan Milliy gvardiya ham birgalikda bu ishlarni amalga oshirilganda eng avvalo profilaktik ishlarga bizda yoshlarni ko'proq bizni asrab avaylashga harakat qilamiz, chunki bilasizki aynan qamoqqa borib bir tamg'a urilgandan ko'ra uni oldini olishga qaratilgan ishlarimizni amalga oshirganimiz ma'qul hisoblanadi. Xususan Milliy gvardiyaga ham o'sha Sirdaryo viloyatidagi Baxt shahridagi respublika ixtisoslashgan o'g'il bolalar ta'lim muassasasi hisoblanadi. Bu yerda ham o'sha huquqbuzarlik yoki jinoyat qilib yengil tarzdagi jinoyat qilgan o'g'il bolalarni tarbiyasini bizga yaxshilashga qaratilgan ushbu muassasaga
yo'naltiriladi, lekin ushbu yo'naltirilish muassasalaridan oldingi choralarda ham o'sha mahalladagi hozir bilamizki, muhtaram prezidentimiz o'tgan yili masalan 5 ovlik bo'ladigan bo'lsa, hozir 7likni ham joriy qildilarki, biror bir shaxsga yoki qanaqadir bir jamiyatdagi bo'ladigan holatni oldini olishga qaratilganda har tomonlama o'sha maktab bo'ladimi, mahalla bo'ladimi, jamiyatdagi xotin-qizlar faollari bo'ladimi, har tomonlama bularni oldini olishga qaratilgan ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Chunki baribir ham bitta narsani aytamizki, u jazo ijrochi organiga kiradimi yoki o'sha hozir yuqorida qayta aytib o'tganimdek, o'g'il bolalar ixtisoslashgan ta'lim muassasasiga kiradimi, bu yerga kirgandan keyin ma'lum bir tarbiyalanish xususiyatiga qarashdan avval u yerda yana bir tajribani ham orttirib chiqishini ham ko'rishimiz mumkin-da, chunki u yerda ham o'ziga o'xshagan insonlar bo'ladi. O'ziga o'xshagan qanaqadir hayotdan nolib yoki bo'lmasam o'zini qilgan ishini oqlash tarzidagi bo'lgan holatlarni ham amalga oshiradi. Men bu holatga o'zimdan o'zim tushib qolmadim. Ota-onam aybdor, jamiyat aybdor. Alamzadalik hissi yanada bir oshirib, oldidagi sheriklariga yanada bir rivojlanishiga qaratiladi. Chunki qaysidir bir insonlarni biz mana psixologiya fanida, pedagogika fanida shu narsani ko'ramizki, o'z aybiga, qilmishiga pushaymon bo'lib, bu ishni ikkinchi qilmayman deb o'ziga bir ont ichadi. Lekin qaysidir bir insonlar esa bu narsani alamzadalik yana bir bora shakllanib, yanada bir rivojlanib, yana qayta bu ishlarni amalga oshirishga va bu ishlarni amalga oshirganda yana bir yomon tomoniki mohirona amalga oshirishga, chunki bu o'sha yerda qanaqadir bir tajriba orttirib chiqadi. Shu tajribalarni amalga oshirgandan holda bu o'sha jamiyatdagi bo'layotgan noxush holatlarni yanada bir yomon tomonlariga olib kelishga sabab bo'ladi. Chunki yana bitta narsani aytamizki, oldingi paytlarda insonlar biror bir narsani bilish uchun bir oynayi jahondan bilib qolardik. Hozirgi paytda bilamizki, axborot oqimi sekundlarda bir-birimizga yetib bormoqda va shuni natijasida ayniqsa mana o'smirlar bilan ishlagan paytimizda shu narsaga bir amin bo'lamizki, o'smirlar shunaqangi bir yoshdaki menini tasdiqlab olish kerak-da. Bu menini tasdiqlab olish qaysi yo'llar bilan bo'lish u uchun ko'pincha qiziqtirmaydi yoshlarimizda. Chunki ko'ramizki, hammaga hozirgi paytdagi aytadigan gapi telefonni ushlab olgan, telefonni mukasdan ketgan deymiz. Lekin yana bir narsani ota-onalarimiz shu narsani bilishlari kerakki, telefonga kirdi degani bu inson telefon orqali o'zini ongini shakllantiryapti. Ya'ni yoshlarimiz shu orqali tarbiyalanyapti. Shahnozaxon aytganlaridek, inson tabiati o'g'ri bo'ladi. Bir-biridan o'sha atrofdagi muhit qaysidir ma'noda insonni tarbiyalaydi, shakllantiradi. Xarakteri og'ir, murakkab fe'l-atvorga ega insonlar bilan qanday ishlanadi? Psixologik ishlar, jarayonlar qanday olib boriladi? Har bir muassasada psixolog birinchi navbatda imijga baho beradi, o'zining imijiga. Ya'ni fuqarolik kiyimida yuradi u yerda. Mahkumlar o'rtasida xodimlar bilan, ya'ni forma bilan o'rtasidagi o'rta munosabat saqlash maqsadida fuqarolik kiyimida olib boriladi ishlarini. Shu sababli yangi kelgan har bir mahkumga psixologik testlarini individual tartibda suhbat o'tkazib, fe'li og'ir, murakkab xulq-atvorli shaxslarni sohaviy xizmatlarga taqsimlab berib, qanday yondashish tartibini tushuntirib o'tadi. Keyin yangi kelgan mahkumlarni muassasaga adaptatsiya hosil qilish uchun bir qancha konsultatsiyalar o'tkazib boradi. Shuningdek, uning yaqin qarindoshlari, yaqin qarindoshlar bilan psixologik treninglar o'tkaziladi. Sababi nafaqat xodimlarning, balki ularning yaqin qarindoshlari bilan o'tkazilganda shaxsga yaxshiroq ta'sir o'tkaziladi psixologik treninglar. Keyin mahkumning to'g'ri tuzalish yo'liga ham bir qancha foydasi tegadi. Shuningdek, psixologlar tomonidan qayta jinoyatchilikni oldini olish, ozodlikka tayyorlash bo'yicha ularning ruhiyatini yaxshilash bo'yicha psixologik konsultatsiyalar o'tkaziladi. Jumladan shu 6 oy davomida 27408 ta psixologik treninglar o'tkazilgan. Hamkor tashkilotlar, ya'ni Xalq ta'lim vazirligi, Xalq ta'lim bo'limidagi muassasalar tomonidan 3109 ta psixologik trening o'tkazilib,
ularni ruhiyatini yaxshilash, oilasiga sog'lom ruh, sog'lom ruhiyat bilan chiqarish maqsadida psixoterapiya o'tkaziladi. Mamlakatimizda Sog'liqni saqlash vazirligi tizimida olib borayotgan ketma-ket islohotlar albatta tarmoq sohalarini ham o'z ichiga qamrab olyapti, jumladan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti tizim muassasalaridagi tibbiyot faoliyatini sifat jihatidan boshqa darajaga, boshqa uringa ko'tarish vazifasi qo'yilgan. Agar biz oddiy tizim haqida tibbiyotga tushunchaga ega bo'lishimizdan oldin shu haqida bir tushuncha bering. Tibbiyot jazoni ijro etish tizimida bu tergov hibsxonalarida, jazoni ijro etish koloniyalarida, manzil koloniyalarida tashkil topgan tibbiyot bo'limlari hamda Sog'liqni saqlash vazirligining hududiy sog'liqni saqlash muassasalari tomonidan amalga oshiriladi. Shu bilan birga tizimda yagona mahkumlar uchun ixtisoslashgan kasalxona ko'p tarmoqli klinikasi faoliyat yuritadi. Ushbu klinika 21 dan ortiq bo'linmalari bor, turli xil bo'linmalari bor. Endi oxirgi 3 yil ichida olib qilingan islohotlar va bu islohotlar natijasida nimaga olib kelayotganini men bir qisqagina ma'lumot bersam Avvalambor islohot qilishdan oldin muammo nimadaligini bilishimiz kerak edi. Tergov hibsxonalariga jazoni ijro etish muassasalariga tushayotgan shaxslarni nima kasallik bilan tushayotdi? Qandoq surunkali kasalligi bor. Xalqaro amaliyotda, xalqaro dunyoda qarasangiz, yurak qon tomir kasalliklari hozir birinchi o'rinda turibdi. Bu faqatgina O'zbekistonda emas, esingi davlatlarda emas. Agar qaraydigan bo'lsak, dunyoda birinchi o'rinda turibdi. Shu yo'sinda tahlil qilib chiqdik. Qaysi kasalliklar bor bo'lgan shaxslar bizga tushayotdi? Shundan kelib chiqqan holda biz shu kasalxonamizni bir nechta bo'limlar jumladan oxirgi 3 yil ichida 5 ta yangi bo'lim ochdik. Jumladan 80 o'ringa mo'ljallangan kardiologiya bo'limini ochdik. 40 o'ringa mo'ljallangan fizioterapiya hamda reabilitatsiya bo'limini ochdik. Bu bo'limni ko'pincha tushunib berganda nima uchun ochildi degan paytda chunki nogironlik mana Bahromjon ham aytib o'tdilar, nogironligi bor bo'lgan shaxslar Bizan tizimi jazo muddatini o'tayapti. Ular ham adashib, bular bilmay shu jinoyat sodir etgan. Shu bilan birga stomatolog 20 o'ringa mo'ljallangan stomatologiya bo'limimizni ochdik. Ichki kasalliklar bo'limida biz intensiv palatalarni shakllantirishni boshladik, chunki yosh katta bo'lgan o'tganlar, surunkali kasalligi bor bo'lganlarga bevosita o'rnatilgan intensiv palatada yordam berish ehtiyoji katta bo'lib qoldi. Va kuni kecha inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsman O'zbekiston Respublikasi Xotin-qizlar qo'mitasi va Bosh prokuraturani ishtirokida ayollar 50 o'ringa mo'ljallangan ayollar bo'limasini ochdik faoliyatini. Bo'limlarni ochish o'zi faqatgina ochish emas, uni bevosita moddiy bazasini ham shakllantirish kerak, jumladan jihozlash kerak. Shu bo'limlarni hammasini to'liq jihozladik va 20 dan ortiq turli tibbiy asbob-uskunalar oldik. Men bir nomlarini aytib o'tayim, bizani tibbiy, bizani tinglovchilar, bizani fuqarolarimizni tibbiy xodimlarim ham ichimizda bor. Bevosita eshitib shu gaplarga imon komil bo'ladi. Jumladan yangi narkoz apparatini oldik. Laringoskop apparatini, portativ UZI apparatiga muhtojlik katta bo'ldi. Shu bilan birga elektroensefalograf, EEG-ensefalograf, elektrokardiograf va shu toifa bir nechta tibbiy asbob-uskunalarni olib shu kasalxonani jihozladik, shu bo'limlarni jihozladik. Jihozlarga kardiomonitor kabi apparatlarni jihozlagandan keyin bino inshootimiz bor, bevosita jihozlangan palatalarimiz bor, lekin eng asosiy bizani kadrlar yo'q. Bizani kuch vositamizdan nima bo'lishidan qat'iy nazar bizani kadrlarimizni belgilaydi. Tibbiy xodimlarni kadrlarni rivojlantirish, o'qitish uchun, malakasini olish uchun, ixtisoslashtirish uchun 3 yo'nalishdagi ishga bordik. Birinchi yo'nalishimiz bu Sog'liqni saqlash vazirligini tibbiy xodimlarni kasbiy malakasini rivojlantirish markazida. Bitta misol keltiraman. 2024 yil 1 yarim yilligida ushbu markazda ixtisoslik bo'yicha, malaka oshirish bo'yicha biz 70 ga yaqin shifokorlarimizni o'qitdik. Biroq bitta raqamni qarang, oxirgi 3 yil ichida 329 ta shifokor o'qitdimiz ushbu markazda. Turli tibbiyotda turli yo'nalishlari bo'yicha. O'zbekistonda shu amaliyoti bor deb ko'pincha men bizani fuqarolarimiz bilan, bizani rahbarlarimiz bilan gaplashganda, boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan gaplashganda aytaman, O'zbekiston amaliyoti bor. Bizda shakllantirganmiz o'qish bo'yicha deganda nima deb savol berishadi? Nima deganda bizda har 3-chi shifokorimiz ikkinchi mutaxassislikka ega. Har 3-chi shifokor
nima beradi degan savol berishadi. Ya'ni agar terapevtik kasallik shifokor terapevtga yurak kasali bor bo'lgan keladigan bo'lsa, yurak kasal kardiolog qachon kelar ekan demaydi. Uni mutaxassisligi, ixtisosligi bo'yicha kardiologiya mutaxassisligi ham bor, terapiya mutaxassisligi bor, men misol keltirib berdim. Endi o'rta tibbiy xodimlarga kerakli. O'rta tibbiy xodimlar bevosita Sog'liqni saqlash vazirligida o'rta maxsus mo'ljallangan markazlarda o'qitiladi. Va o'qitilib kelmoqda. Yil boshidan beri 80 ga yaqin odam o'qitgan bo'lsak, yil oxiriga kelib 119 ta odamni o'qitish malakasini oshirish rejalashtirib olganmiz. Ilk marta bu yil Sog'liqni saqlash vazirligini hududiy boshqaruv sog'liqni saqlash boshqarmalari bilan bitta yangilik qildik. Yangilik shundan iborat bo'ldiki, ahamiyat bering. Ko'pincha mana yaqinda radiolarda ham televizorda aytibdi, fuqarolarga birinchi ko'rsatilgan tibbiy yordam ko'p narsani belgilaydi, uni hayotini belgilaydi deydi. Shuning uchun birinchi tez tibbiy yordam xodimlarga o'qitish bo'yicha 3 kunlik uslubiy o'qish qildik. Har bitta viloyatda bizani tizimda jazoni ijro etish muassasida ishlayotgan tibbiy xodimlarimiz hududiy sog'liqni saqlash muassasalariga borib dejur turdi. Ahamiyat bering, bu yerda qotib qolmasdan bevosita qanaqa bo'lgan malakasini o'z toifasini oshirdi. Kelgandan keyin bir qancha fikrlarni bildirdi. Buni yaxshilashimiz kerak ekan, buni yaxshilashimiz kerak ekan, tez tibbiy yordam faoliyatiga qaratdik. Shu bilan birga bilasizki, bizani asosiy kasallikni davolaganda ko'r kasallikni oldini olgan yaxshi. Profilaktik tibbiy ko'rikni tashkillashtirish uchun bizani jazoni ijro etish muassasalarimizdan bu ishchi guruh tuzdik. Mutaxassislardan iborat bo'lgan va chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik o'tkazdik. Men bitta raqamni keltiraman. Faqatgina 2024 yilda shu 10 ta shifokordan ko'proq bo'lgan mutaxassislarni jalb qilgan holda 14 ta muassasamizda 17 mingga yaqin jazo muddatini o'tayotgan shaxslar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazdik. Men 2 ta 3 ta shifokorni sanab o'taman. Buning ichida ko'z doktori bor, lor doktori bor, shu bilan birga xirurg bor, psixiatr bor, stomatolog bor, uzi doktori va hokazo. Barcha mutaxassislar jamlangan holda shu jazo muddatini o'tayotgan shaxslarni saralab oldik. Ya'ni ba'zi birlar kasalxonada davolanishga muhtoj emas, ambulatoriyada davolansa bo'ladi. Ikkinchisi o'sha jazo muddatini o'tayotgan tibbiy punktda, statsionarda davolanishi mumkin. I yana uchinchi toifa bevosita mahkumlar uchun ixtisoslashgan kasalxonada davolanishga, ixtisoslashgan dorilarga muhtoj bo'lganlarga ajratib olib, shu toifa ishlarini olib bordik. Yana bitta narsani aytmoqchi bo'lgan narsa, shu tibbiy chuqurlashtirilgan ko'riklar bilan albatta biza yiliga jazo muddatida o'tayotgan shaxsni ikki marta rentgen fluorografik tekshiruvini o'tkazishni amalga oshiramiz va shu kungacha oshirib kelyapmiz. Mana hozir 19 ta muassasamizda 20 mingdan ortiq odamni fluorografik tekshiruvini amalga oshirdik. Fluorografik tekshiruvni amalga oshirib, shu uyg'unni ta'minladik. Endi ko'pincha aytilyapti, mana hozir bevosita davlat rahbarimiz ham aytadilar, bu fan va amaliyotning uyg'unligi haqida ko'p gapirilyapti. Bu tizimda, mana shu tizimda shuncha yillar ishlayotgan bo'lsa, bu haqida umuman gapirilmagan. Mana shu oxirgi yillarda fan va amaliyotda uyg'unligini ta'minlash uchun bizani hozir mana 3 ta shifokorim, tizimni 3 ta shifokori shu tibbiy fanlar falsafa doktori yo'nalishi bo'yicha ilmiy izlanish qilyapti. Ilmiy izlanishi natijalariga binoan standartlar qilib, shu standartda bevosita tizimni tibbiyotiga kiritiladi. Yana bitta narsa aytmoqchi bo'lganimki, hamma narsani bir yo'nalishga borganda eng asosiy narsadan bittasi bu nazorat tizimi. Nazorat tizimini amalga oshirish uchun tibbiyotda bu vertikal tizim deyiladi, ya'ni birinchi qadam, ya'ni men agar tibbiyotda bevosita birinchi rahbar bo'ladigan bo'lsam, tizimda bandan tortib turib oddiy sanitarkagacha vertikal tizimni yaratdik. U 4 ta yo'nalishda amalga oshirishni boshladik. Bu birinchisi bu sanitar gigiyena yo'nalishi. Ahamiyat berasiz, kirganingizda, uyga kirganingizda ham bundoq qilasiz de. Chang bormi yo'qmi deysiz. Bu ham gigiyena, bu ham tozalik. Agar xullatda artib qo'ysangiz, toza bo'lsa, odam nafas olish a'zolar kasalligi bo'lmaydi va boshqa ota-bobolarimiz ham aytadi. Avvalambor tozalik. Shuning uchun birinchi yo'nalishda sanitar gigiyena yo'nalishini oldik. U yerda oziq-ovqat yo'nalishi bevosita oshxonalar kirgan, atayatlar kirgan va shu yo'nalish. Ikkinchi yo'nalish bu ambulator hamda statsionar davo yo'nalishini oldik. Uchinchi yo'nalish bizda ishlab chiqarish hududlarimiz bor. Ishlab chiqarishda tibbiyot faoliyatini tashkillashtirish va oxirgisi bu axborot almashinuvi, kunlik almashinuv, haftalik, bir oylik qilinadigan almashinuv va shuni aytmoqchi bo'lgan mana raqamlashtirish haqida gapirganda 2023 yilning 20 yanvarida davlat rahbarimizdan topshirig'imizga qarorlariga binoan 14-chi soniy qaroriga binoan sog'liqni saqlash vazirligini OITS markazlarida maxsus dastur programmasi o'rnatildi. Bu hozir ishlayapti. Ya'ni har bitta shaxsi, shu toifadagi shaxsi butun ma'lumotlari integratsiya qilingan, butun shu OITS markazlari ma'lumotlariga ega. Nima dori olyapti boshqa?
ikinci bosqichda jazoni ijro etish muassasalari bilan integratsiya qilinishi kerak va shu jarayon endi boshlandi. Ya'ni bizga tushgan shaxs da agar tibbiy xodim bu haqida bevosita ma'lumot oladigan bo'lsa, familiya ismi sharifi tug'ilgan yilini yozsa, shunda hammasi chiqadi. U ARBT dorilarni olayotgan bo'lsa, qaysi sxemada olayotgan bo'lsa, qanchadan bir kasal, butun ma'lumot. Eng ahamiyatli tarafi, fuqarolar sog'liqni saqlash haqidagi qonunga binoan bu toifadagi tibbiy ma'lumot konfidensial hisoblanadi va berilmaydi. Faqatgina sud tergov idoralarini, prokuratura idoralarini yozma ravishdagi so'rovga asosan berilishi mumkin, qolgan toifaga berilmaydi. Hayot rivojlangan sari jinoyat turlari ham ortib boryapti-da. Bugun tahlillar nimani ko'rsatyapti? Jazoni ijro etish muassasalarida saqlanayotgan mahkumlari soni ortyaptimi yoki kamayishiga erishganmizmi? Raqamlar taqdim etilganda oldingi yilga nisbatan ko'paygan. Kamaygan emas, ko'paygan. Masalan, oldingi yil, ya'ni 2023 yil yarmida 32 ming nafar fuqaro jazo muddatini o'tayotgan bo'lsa, bizlar tizim muassasalarimizda hozirgi kunda 34 ming, 35 mingga yaqinlashib qoldik bu sifra. Jinoyat turlarini ko'rganimizda ko'proq qaysi jinoyatga moyilligi bor odamlar? Endi birinchi navbatda hozirgi kunda tendensiya firibgarlik, jinoyatchiliklarga asosan shu urug' bo'lyapti. Eng asosiy birinchi o'rinda turganlar shular. Mulkiy jinoyatchilikka qarshi kurashimiz kerak. Asosan shu fuqarolarimiz birovi ishonchiga kirib, ularni mulkiga firibgarlik qilib zarar yetkazyapti-da asosida. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Nima uchun bu jinoyatchilik ko'payib ketyapti degan savolga bizlar ham o'zimiz ham tahlil qildik. Ya'ni biz bitta koloniyani oldingda 2 va 3 marta sudlangan shaxslar saqlanadigan qattiq tartibli koloniyada bu nimani o'tkazdik? Biz psixologlarimiz bilan birgalikda bitta savol qo'ydik mahkumlarga. Nima uchun siz qayta jinoyat sodir qildingiz? Bunga sizga nima turtki bo'ldi? Shunda 100% qatnashgan mahkumlardan 46%, ya'ni pastda 50% deylik. Birinchidan kasbi yo'qligi. Borgandan keyin ishga joylasha olmaganligi, ya'ni ozod bo'lgandan keyin turg'un, ya'ni muntazam ravishda daromad manbayiga ega bo'lmaganligi natijasida jinoyat sodir etganligini ko'rsatdi. Shundan kelib chiqqan holda o'zimni to'g'ri taklif etdilar kasbga o'rgatish masalasini ham. Shu mahkumlarni kasbga o'rgatishda ham asosiy e'tibori shundan kelib chiqdikki, birinchi navbatda kasbi yo'q mahkumlari kasbga o'rgatishga biz e'tibor qaratdik. Ya'ni bu kasbga o'rgatish ham qanaqa tartibda tashkil etildi? Ya'ni u qishloq joydan bo'la turib, biz shaharga kerak bo'ladigan kasb o'rgatmadik bunga. Iminda shu qayerda yashaydigan bo'lsa, o'zining yashayotgan joyida qaysi kasbga kerak bo'lsa, shu kasblarga yo'naltirdik. Shunday qildikki, hozir taklif o'tdilar, bizda ishlab chiqarish korxonalarimiz mavjud, o'zlarimiz muassasalarimizda qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan chorvachilikka, baliqchilikka, tovuq parandachilikka, sanoat ishlab chiqarishga, mebel sozligi bor, temirga qayta ishlash bor, svarishni, tokerni stanoklarimiz bor. Shularga e'tiborga qaratgan holda o'zini qiziqishidan kelib chiqqan holda, masalan, men svarkalikni o'rgatmoqchiman desa, shu yo'nalishda biz tayyorgarlik masalasini qo'yib, hamkor tashkilotlarni jalb qilgan holda kasbiy markazlarda ularni o'qitib, ularga sertifikatlar berib, ozod bo'lgandan keyin shu hayotga moslashish uchun sharoit yaratdik. I shunday tartib qo'yildiki, talab qo'yildi. Vazirlik rahbariyati, departament boshlig'i tomonidan shu kasbi yo'q, umuman kasbi bor mahkumlar ham jazo muddatini o'tash davomida faqatgina bitta kasbiy egallash bilan chegaralab qolmasin ular. Kamida 2-ta, 3-ta, undan ko'p kasbiy egallashga harakat qilib, bitta yo'nalish tugatdim, ikkinchi yo'nalishga qo'yamiz. Ham bizda ishlab chiqarish bilan nazariya bilan amaliyotni birgalikda bog'lagan holda ham kasbni o'rganadi. I bu kasbini amaliyotda mustahkamlab, yetuk mutaxassis bo'lishiga sharoit yaratyapmiz o'zlarimiz. Bilamizki, o'sha jazoni ijro etish muassasalari bo'yicha islohotlarni ko'rib chiqqan paytimizda, islohotlarni amalga oshirgan paytda jahon tajribalariga ham ahamiyat qilinadi. Misol uchun, Jamoat xavfsizligi universitetida
mustaqil izlanuvchilar va tayanch doktoranturada olib boradigan izlanuvchilarimiz aynan jazoni ijro etish mahkumlari borasida ham ichki va ozod bo'lgandan keyingi holatlari bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirib borishmoqda. Va shunda bir qanaqadir bir qiziq tendensiyani ko'ramizki, O'zbekistonda jazo ijro etish organlari hammasi davlat tasarrufida. Lekin mana xorijiy tajribani ahamiyat qilib ko'radigan bo'lsak, boshqa mamlakatlarda u hozirgi paytdagi harbiy xizmatchilarga tatbiq qilinadigan outsourcing xizmati, ya'ni xususiy sektorlarga berib yuborilish holatlarini ko'rishimiz mumkin. Endi bu narsa xususiylashtirish deganda xavfsizlik xizmat holati yoki xususiy bo'lganda u erkinlashtirish emas, qat'iyan o'sha xavfsizligi ta'minlangan va davlat holatidagi bo'lgan barcha imkoniyatlar va vositalar bilan jihozlanganlik holati qiymati ko'rsatiladi u yerda. Va xuddi shu holatlarda masalan o'sha Amerika, Germaniya mamlakatlarini tajribalariga ko'radigan bo'lsak, ular xususiy holatda o'sha jazo ijro organlari muassasalari tashkil etilgan. Buni ham ko'rib o'tadigan bo'lsak, bu islohotlarni madida raqobatlashgan holatlarda amalga oshirish xususiyatiga ham ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Va shu bilan bir qatorda yana bitta narsani aytishimiz kerakki, o'sha jazoni ijro etib kelgan mahkumlar bilan birgalikda olib boriladigan ishlarda mana hozir o'zingiz ham aytib o'tdingizki, ayollarning ulushi birmuncha ortib bormoqdaligini ham ko'rsatishimiz mumkin. Bunga ko'pincha aytamizki, ayollarni o'sha turmush holatidagi maishiy sharoitlari deb ham aytamiz-yu, lekin yana bir narsani sabablarini biz o'rganib chiqqan paytimizda tahlillar shuni ko'rsatadiki, hozirgi paytda afsuslar bo'lsin, kim qo'shtirnoq ichidagi psixologlarning faoliyati juda ham ko'p rivojlanib ketayotganligi ham xuddi shu holatga qanaqadir bir to'g'ri kelib qolayotganligini ko'rishimiz mumkin. Chunki diniy tomondan va psixologik tomondan bo'layotgan ta'sirlarni hisoblab chiqqanimizda shu narsa amin bo'ldiki, ularga sen ayol bo'lib o'zligingni namoyon qilishing kerak, o'zingni sevishing kerak yoki boshqa holatlar deb aytib o'tiladiki, lekin yana bitta narsani aytishimiz kerakki, mentalitet xususiyatlari ko'pincha psixologlar tomonidan inobatga olinmayapti. G'arbdagi bo'layotgan holatlarni yoppasiga bizga qilib ko'rsatib chadiyu, lekin o'zbek mentalitetida qanaqadir farzandini bu yoqqa qo'yib, o'zi qanaqadir o'yinni kulga qilib yurish holati yoki bo'lmasam umuman oila a'zolari bilan bo'lgan munosabatlarda, masalan, diniy talqinda ham aytib o'tiladiki, qaynon qaynatga xizmat qilmagin degan holatlarda qanaqadir o'sha maishiy bo'lgan holatlarda ozginagina mayda chuydidan bo'lib chiqayotgan jinoyatlarni ko'rishimiz mumkin. Ta'kidlab o'tmoqchimanki, bizi tizimga kirgan shaxs kim bo'lishidan, qanaqa turdagi jinoyat sodir qilishdan qat'iy nazar bir xil maqomga hamda bir xil haqqga ega. Uni yo'qsa paloncha jinoyat sodir qilding deb sani ovqat bermaymiz deb qo'ymaymiz. Odam o'zining shaxsiy his-tuyg'ularini aralashtirmaydi. Aralashtirmaydi. Yo'q. U aralashtirilmaydi, lekin nima deganda har bitta jinoyatni og'irlik darajasidan kelib chiqqan holda ularga yengillashtirish choralari ko'rilgan. Masalan, uyushgan jinoyat guruh tarkibida jinoyat sodir qilgan shaxslar faqatgina nimada manzil koloniyasiga o'tkazilishi mumkin, ya'ni yengillik sifatida, lekin ularga insonparvarlik institutlari ularga qo'llanilmaydi. Ya'ni ular jazo muddati boshlangandan to jazo muddati tugagancha jazosini o'taydi ular. Bitta shunaqalar bor, 14 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqaga kirishgan shaxslar, uning toifalari ko'p, 2000 ortiq o'g'irlik jinoyat sodir qilganlar bor, ular kimlargadir umrbod ijtimoiy xavfi uncha katta bo'lmagan jinoyat bilan qamalganlar bor. Bu har bir harakati o'ziga yarasha kvalifikatsiya qilayotganda sud tomonidan uni qilgan qilmishiga yarasha jazo beriladi. Shu jazosidan kelib chiqqan holda unga insonparvarlik daromadnomalari qo'llaniladi. Masalan, oladigan bo'lsak, og'ir turdagi jinoyat sodir qilgan shaxslar 3dan 1 qismini o'tagandan keyin manzil koloniyasiga o'zi o'tkazish mumkin. Nima o'ta og'ir turdagi jinoyat sodir qilganlar uchun yarmini jazo muddatini belgilangan yarmini manzil koloniyaga o'tkazishi mumkin. Endi bular hammasi har jinoyatda kelib chiqqan sabab omillardan, xususiyatdan kelib chiqqan holda belgilanadi. Mana sayyor qabullar haqida gapirdik, mahkumlar murojaatlari haqida gapirdik. Mana shu murojaatlarda keyin o'sha oqlanish holatlari ham bo'lganmi? Bo'lgan.
juda ko'p holatlarda endi bu oqlanish ma'lumotlari bo'yicha to'liq ma'lumotga ega emas bizlar, chunki sud hukmi bizlar uchun asos bo'ladi jazoni ijro etishga hamda sudni ajrimi bizga asos bo'ladi unga javobga ozodlikka chiqarishga. Sudni ajrimi haqiqatan bu ozod izlasini bergandan keyin biz chiqargan, lekin oqlangan, oqlanmaganlar, uni to'liq reabilitatsiya qilingan, qilinmaganlik to'g'risida uni ko'proq suddan ma'lumot olgan. Demak, qamoqxonalarda turib ham o'sha huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga, prokuraturaga, sudga bemalol o'sha mahkumlarimiz murojaat qilishi va o'zini haq-huquqlarini qayta tiklash imkoniyatiga ham bugun egalar. Mana biz mahkumalar haqida gapirdik, ular onaligini esladik. Mana shu masalalarda mahkumalar bugun qanday imkoniyatlarga ega, o'sha farzandi bilan ko'rishish, uchrashish va boshqa masalalarda. Endi jinoiy ijro qonunchiligiga muvofiq mahkuma ayollar voyaga yetmagan farzandlari bilan cheklanmagan miqdorda uchrashlari imkoniyati bu ega ayrim toifadagi shaxslar 3 sutkagacha uchrash imkoniyati bo'lsa, bular 5 sutkagacha uzoq muddatli uchrashuv davom ettirish mumkin. Bundan tashqari mahkuma ayollar ana shu prokuraturani, ya'ni sodir qilgan jinoyatning og'irlik darajasidan kelib chiqqan holda voyaga yetmagan farzandini borib ko'rib kelish imkoniyati ham bor, muassasa tashqarisiga chiqish imkoniyati ham bor. Bular farzandlari mahkuma ayollari agar o'qishdan taqozo qilsa, o'zi bilan mana manzil koloniyalarimizda o'qiyotgan bo'lsa, farzandlari oilasi bilan shu yerda yashashi hamda shuni muassasa tashqarisi doirasida istiqomat qilishi ham mumkin, lekin belgilangan vaqtida u ro'yxatdan o'tish uchun nazorat ostida kelib ketishi lozim bo'ladi. Chaqaloqlarimiz bor bizlar, ya'ni jazo muddatini o'tash vaqtida u farzand dunyoga keltirdi. Farzandni dunyoga keltirgandan keyin uni bo'yicha bog'odobatir juda ko'proq ma'lumotga ega. Bizada 60 o'rinli bolalar uyimiz bor, ya'ni 21 koloniyamizda ayollar saqlanadigan koloniyada, u yerda 3 yoshgacha muddat davomida emizikli ona farzandi bilan bo'ladi. Oldin bunaqa tajriba yo'q edi, ya'ni farzand ko'rgandan keyin ayol belgilangan vaqtda ishga chiqib ketadi hamda o'zini farzandi bilan xuddi yasliga bog'chaga o'xshaganda bog'chaga topshirib, belgilangan vaqtda kelib emizib ketishi imkoniyatiga ega bo'ldi. Hozir bu cheklov olib tashlandi. 24 soat davomida u farzandini parvarishlashi, yonida bo'lishi, u bilan muloqot qilishi imkoniyatiga ega. Hamma sharoitlar yaratilgan. Demak, 3 yoshdan keyin u farzand bolalar uyiga topshiriladi. Ayol qarindosh bo'lmasa, farzandi nima bolalar uyiga topshiriladi, onasi yoki otasiga yoki bobosi buvisiga beriladi. Mahkumlarni bugungi kunda ularni shaxslash sharoiti jarayonida do'konlardan onlayn do'konlar yo'lga qo'yilgan. O'zlariga kerakli bo'lgan, ehtiyojga kerak bo'lgan narsalarni onlayn do'konlar orqali, muassasalarda tashkil etilgan do'konlar orqali buyurtma berib, o'ziga kerakli narsalarni sotib olish imkoniyati mavjud. Bundan tashqari, mahkumlarimiz oila a'zolari bilan uchrashuvlarni tashkil qilishda axborot texnologiyalarini va qulayliklar yaratilgan. Jumladan aytadigan bo'lsak, qisqa muddatli uchrashuvlar 2 soat bo'lsa, mahkumlar ushbu uchrashuvlarini video uchrashuvga almashtirishga haqqi bor. Bugungi kunda video uchrashuvlar yo'lga qo'yilgan barcha muassasalarda ular o'zlarini qarindoshlari bilan video telefon apparati orqali uydagilari o'sha smartfon boshqa telefon orqali video orqali ko'rishib, gaplashib, uydagi sharoitlarini gaplashib olishlari, o'sha yerda uydagi holatlar bilan tanishishlari imkoniyati mavjud. Bu ham o'sha mahkumlarimizni tarbiyalashda ularni o'z yo'lini kelgusida topib ketishida katta imkoniyat yaratyapti. Insonni bir kunlik ozodlikda kun kechirishi bu boshqa narsada, insonni ham ruhiy tomonidan, ham o'zini imkoniyatlarini ro'yobga chiqarish tomonidan bu hech narsaga yetmaydigan bir imkoniyat hisoblanadi. Mana ko'rayotgan bo'lsak, xavfsiz shahar, xavfsiz maktab, har bir hozirgi paytdagi loyihalarimiz hammasi jamiyatimizni yaxshi insonlarni farovon kechirishlariga qaratilgan holatlar. Jinoyatga jazo muqarrarligini his etishimiz kerak. Mana hamma joyda kameralar dedik, o'sha jinoyatchiliklarni oldini olish ham, aniqlash ham bugun juda tezlashib ketdi. To'g'ri, to'g'ri. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, har bitta ishni oqibatini
Yana bir narsani aytamizki, oqibatidan tashqari insonni o'ziga bir tamg'a qo'yilishdan tashqari farzandlariga, oilasiga bo'ladigan qanaqadir tashqaridan bo'ladigan bahoning qo'shtirnoq ichida yomonlashishiga qanaqadir kelajakini belgilab olishga ham xalaqit beradi. Psixologik murakkab narsa. Men eslaymanda, mana Amerika Qo'shma Shtatlarida xizmat safariga borganimda, Germaniyada borganimda, Britaniyaga borganimda, Latviya, Litva, Estoniyaga borganimda asosiy kuch psixologga qo'yiladi. Chunki tushayotgan shaxs bilishimiz kerak. Nima kutish mumkin undan? Chunki biz huquq manfaatlarini himoya qilganimizdan tashqari bu jazo muddatini o'tayotgan shaxslar, o'tda xizmat qilayotgan xodimlar ham xavfsizligini o'ylashimiz kerak. Albatta. Buning uchun psixologlarning kuchidan foydalanib, bu nimaga qodir? O'ziga tan jarohati yetkazishganmi yoki bevosita hujum qilishganmi, boshqa qilishganmi? Nimaga buni aytaman? Tibbiyotda mana buni oldin aytib o'tirganimda 3 ta xodimimizga PhD'ni yoqlayotganda komorbid holatlar bor. Ya'ni tergov hibsxonasiga ham jazo muddatini o'tayotgan shaxs bir jim bo'lib qoladi. Hech kimga qo'shilmaydi, hech kim bilan gaplashmaydi, uyizmay bo'lib qoladi. Tushunish qiyin uni. Savol bersangiz, savolga javob bermaydi, lekin komorbid holatlar oddiy aytganda qonda ma'lum bir kislotalar, ma'lum bir jarayonlar o'zgarar ekan. O'shinga qarab shu o'zgarish xulosasini berishimiz mumkin. Mana shu nomzodlik dissertatsiyamiz shu sentyabr-oktyabrda yo'qlanadigan bo'lsa, shu standartni kiritamiz. Bo'ldi. Shu standart O'zbekiston qamoqxonalariga bizni aytamiz. Mana shu yo'nalishda endi ishlaymiz, shu komorbid holatlar bo'yicha kasalliklarni oldini olish, og'ir holatlarni olish, psixologik ruhiy holatlarga tushib qolmaslik holatlarini aniqlashni yo'lga qo'yamiz. Shunday amallar joriy qildikki, biz muassasaga kelgan mahkumga biz broshura to'g'rilab berdik. Sen shu qaysi muassasaga kelganliging, bu yerda qanaqa huquqing bor, qanaqa majburiyatlaring bor, uydagilaring bilan qanchalik san uchrashuv berishga chiqishing mumkin, qanday tartibda san aloqaga chiqishing mumkin va hokazo va hokazo nimalar qo'yilgan. Rashyutni shu pul qanday o'tkazish kerakligi, telefon qancha polojini shunday narsalar ko'rsatilgan. O'z navbatda xuddi shunaqa broshura ham uni oila a'zolariga ham taqdim qilinadi. Ya'ni oila a'zolari bu qarindoshini yoki o'g'li, eri, ukasi kim bo'lishini qatingizda otasimi, shu bo'yicha qanaqa huquqlari bor, uni qanaqa majburiyatlari bor. Men qayerga pul yuborishim mumkin yo bo'lmasa qayerdan undan pul olishim mumkin degan mazmunda. Bitta misol keltiraman, mana bizda 34 ta ishlab chiqarish korxonalarimiz mavjud bo'lsa, joriy yilning 7 oy davomida ishlayotgan mahkumlarga 79 milliard pul oylik maosh to'laganmiz. 79 milliard, shu 79 milliard pul mablag'laridan taxminan bir 8 milliard puli ular ishlab turib, oila a'zolariga jo'natgan. Ya'ni jazo o'tayotgan mahkumlar o'z bilgan holda, o'zlarini o'nglagan holda oilalarga yordam beryapti. Men jazomdan o'tayotganim yo'q, balki men bu yerda oylik tirikchilik qilyapmanmi? Shu tirikchilik qilish natijasida men oilalarimga yordam beray degan tushuncha bo'yida bo'lyapti o'zlar. Mahkumlarda. Shuni ham bir e'tiborga oladigan bo'lsak, shu masalada ham ana bu 2023 yilda 6 oyga nisbatan 2024 yil 6 oyda fuqarolarni umuman jismoniy yuridik shaxslar murojaatlari 17% kamayishiga bu qandi tomonidan o'zini hissasini qo'shib shu kamayishga erishilganligini bir natija sifatida e'tirof etishimiz mumkin. Jazoanchi muassasada psixologik marafon haftalik tashkil etilib kelinmoqda. Bunda har bir mahkumga 9 toifaga ajratilib, ularni suicidal holat, tartibsizlik holatlari, qayta jinoyat qilish holatlari va boshqa toifalarga ajratilib, ular bilan o'sha individual tartibda ishlar olib borilmoqda va buni samarali natijasida o'sha pushaymonlik hissi mahkumlarda uyg'onib jamiyatga sog'lom ruhda tarbiyalanib borilmoqda. Rejissorimiz bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetganligini bildirmoqda. Bugun ko'rsatuvimizda ishtirokingiz, tashrifingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Ishlaringizda rivoj tilaymiz. Muhtaram teletomoshabinlar, siz agar ko'rsatuvning navbatdagi sonini tomosha qildingiz, e'tiboringiz uchun tashakkur. Madaniyat va ma'rifat telekanali ko'rsatuvlari davom etadi.